Assalomu alaykum, gruppamiz a'zolari. Xudo xohlasa, mana noyabrdan boqiladiganlarga ko'chatlarni mana videoga olib ko'rsatyapmiz. Noyabrdan, xudo xohlasa, заказ olishni boshlaymiz. Kimga ko'chatlar kerak bo'lsa, bog' qilmoqchi bo'lgan odamlar bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Sortlariga sertifikat beriladi. Mana ko'ringlar ko'chatlarni holatini. Bu olmamiz Pink Lady olmasi. Pink Lady Rosewood. Mana holatlari a'lo. Odam bo'yidan baland. Holatlari zo'r. Baquvvatlilari ham baquvvat. Kimga ko'chatlari kerak bo'lsa, nomerimiz tagiga yozib qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa, noyabrdan заказ olishni boshlaymiz. Mana gilos ko'chatlarimiz ham bor. Gilos ko'chatlarimiz ham, xudo xohlasa, yaxshi boqiladigan. Valavoy bahor bor, Ермадорский bor, 3-4 xil скина bor, шпонка bor, 3-4 xil giloslarimiz ham bor. Murojaat qilaverasizlar. O'zimiz dehqonchilik.